Hem de e, şu siyasi riyallıkta hmm. nimelerde dikkat kılış lazım diyen noktada burası acayip değil mi? asasen, yani İslam'ın real hayattan, içtimai, siyasiyat ayrılmalarına alakalı asasen, kuşum şeyimiz ki İslam erkeğiyse İslam'ın prensipleri, İslam'ın körsetmesi, Müslüman'a nispeten doğru hata ölçemde, halal-haram ölçemde, pahit-ziyan ölçemde erkek ölçemmiş. Hı. <laughs> birdan bir to'g'ri taraozimishu bir ishni to'g'ri işte xato deyish halol harom deyish yoki foydaliq ziyonliq deb qarash mayli siyosiy manfaat bo'lsin ijtimoiy nima manfaat bo'lsin yo ziyonli bo'lib qolsin o'lcham islom aqidasi islom prinsipi islomni ko'rsatma hmm. shuning bilan birlikda bu aqida va prinsip siyosiy harakat uchun yo'l xaritasi iborat xo'sh endi bu bayonlarga asosan deymizki buning aksida de, islom aqidasiga o'xshamaydigan islomnin qimmat qarishiga o'xshamaydigan bugungi kunlik avjoan relisik siyosiy palsafa buguni dunyoda aqilayotgan bugungi dunyoda davr surayotgan hmm. ri allohdan boshqani e'tirof qilmaydigan o'shre allohdan boshqani qubul qilmaydigan bir siyosiy palsafa bo siyosiy tuzum bor bu siyosiy palsafa va bu siyosiy palsaf asosi shakllangan xalqaro munosabatlarniki birdan bir, bir ko'ngil bo'ladigan kuch quvvat hmm. va kuch quvvat asosida qo'lga olgan manfaatdan iborat birdan bir ko'ngil bu'ldirg'ani shu markazashu buniga erishish uchun bula aqidani vayron qilamin vayron qilmayman uikar yo'q ahloq buziladimi buzilmaydimi uniakor yo'q qimmat qarash amal qilamin d amal qilmadi uni ankar yo'q shu bula siyosiy manfaat uchun kuchni qo'lga keltirish uchun din degan narsaga qimmat qarash degan narsa axloq degan narsaga parvo qilmaydi yani buniqa misol tariqasida qaraydigan bo'lsak bir qism uyg'urlar Bugün ki zamanda siyasetçiler meydana çıkmaktan, aktivistler meydana çıkmaktan, tor dünyası kahramanlık kılmaktan, özünün etrafında bir tonlu adem boğduğu, kıyılık kılmaktan bir kısımlı, ne mi dedi o size? Muşo, realistik, garipten, siyasi felsefesinden ters edilen bir kısım yokurlar. Bugün bizde vatan lazım. Bizim vatan boğası bol değil. Cennetten gerek yok diyor. Cennet ki kirmek için yok olsak, vatandan ötesi lazım. Vatandan dolayı sıradaki örgüde ötesi lazım. Hı -hı. Cennet girmişsek girmedik diyor. bu naadan chiqyotti bu huqm bu huqm xo'sh g'arbnin realistik siyosiy palsib cho'qinganliqdan e'tiqod qil va birdan bir vatandan ozodligini mushhul realistik siyosiy tuzumni qo'llanayotgan davlatlarga butun umidini bog'laganliqdan kelib chiqyapti biz vatan to'g'risida millat hukmi vatanparvarlik to'g'risida ko'p to'xtaldik uda buyogga <laughs> qistirib o'thu bu sababdan kunimizda realistik siyosiy falsafa musulmonga nisbatan siyosiy harakatlar bo'lsin ijtimoiy harakatlar bo'lib qolsin ideya manbasi fikr manbasi harakat manbasi bo'lishga yormaydi ya'ni birdan bir manba qilishga yormaydi ya'ni bu deganda g'arba siyosiy naida g'arbnan siyosiy palsabasidan ijtimoiy munosabatlani foydalanmao degan sov man ki, bugungi realistik g'arbning siyosiy polsepsiya xalqaro munosabatlari musulmonlikdan birdan bir, bir manba bo'lishga yaramaydi ya'ni birdan bir Tatib manba bo'ls to'g'ri bo'lmayditoshunin musulmon siyosy harakatlarda bo'lsin ijtimoiy harakatlarda bo'lib qolsin buni hayoti aqidani o' bo'yicha islom prinsiplari bo'yicha ko'rsatmalar bo'yicha manshloim bu musulmonlar taqazosi unda g'arbdan siyosiy nazarisida islomning aqisi prinsiplariga uyg'un kelgan narsao foydalans bo'ldi uyg'on kelmagan narsa bo'lib qolsa uni qo'llanmaslik lozim shu vositani g'oya etish uchun har qanday vosita qo'llanish islom dinimizda qubul qilinmaydi menin niytim mau nishonim mau meniki niytim vatannin ozodliki millatninki ho'rliki degan garchi yo'g'on qalpaq bo'lgan bo'lsin buni qo'llangan usul chora Çünkü şeriat yolu koyalım. Şeriatın oraya uygun buluşu lazım. Hmm. Haram usul olup kalsa, Müslümanın zinine destek ödülen usul olup kalsa tohta diş lazım. Bırak kılıç lazım. İslam bunu kabul kılmayın. Gerçi nişanı onun ki gayi ise şuarı uluğu olup kesin. Hmm. Eğer Müslüman hayatında da e, İslam'dan akidesi, İslam'dan prensiplerine, kımmet ka, karası itibar vermeyin. Bu iş realistik tüzüm boyunca yaşayamayız. Garip'nin realistik sistem boyunca işgilemeyiz de bu iş yolunu tanılığa yapıp kalsa onun ki akidesini çatak çıkıyor. Akide meselelerden nurgun hatalıklar düşkül. Onun ki siyasi köz kararlar tasavvurları akidesi ve sok şunu bir. Yer. Hoş. çatak çıkıyor. Biraz buna misal etişimiz mümkün. Demek realistik siyasi felsefenin tutmangan bu insanlar ya yani bu şahsla jamiyatda yoki millatda ideya toqilish payda qilgani sababidan uyg'urlarga o'xshash musulmon bo'lgan bir millatni bir butun kimlik asosida o'rtaq siyosiy prinsip asosida bir nuqtaga kelis to'sqinlik qiladi millatni parchalab tashlaydi hamkorlik yo'lini tamoman eytib o'tadi o'zichi nimshqasii tutgan qimmat qarshi siyosiy qimmat qarshi islomnin qimmata qarshi o'xshamaganlik uchun ulari siyosiy manfaati bo'lsa pul bo'lsa moddo bo'lib qolsa yetadigan bo'laa islomdain qimmat qarshi tutmagan insonlar bilan ya, bu to'qinish kelib chiqadi to'qinish keli chiqdi siosiy to'qinish kelib hiqdu kimlik to'qinish kelib chiqadu hatt yi ham manfaat to'qinish kelib chiqdi demak buda tutgan yo'li aqidani chetidan ketib qolib qolsa nurg'un xatarlarni bila chunki insonlarni bir

insan insonparvarlik kimlikimiz. biz insoniy nuqtadan islomiy nuqtadan turk nuqtasidan uyg'urliqni hammasini tanib oylamiz ammo boshqa realisdek uyg'urlik bo'lsa oldi turklikni qubul qilmaydigan musulmonlikni qubul qilmaydigan yai arabnideydian bu xil Nazariyeler ya bu kadar sebsetler bir kadın çıkmalı. Realistik sisteminin ki tesir kuşku kalıktan, onun çok onu kalıktan kep çıkmalık. Eğer Müslümanlar bugün aciz adis aletten kurtulup, cıllıgrak alet kılıp, her taraftan uygurlar yardım beğen bosa, ona da vazgeçken bolat. Demek bu kadar küçük kimde obkası şunun, kendine, şunun kendi akide bir çukurdu. Koşamet nazariyeler mi adı bu? Akşılas onu akide bu kışlas mı adı? Prensip yok, meydan yok, siyasi

bu millatni birlashtiraman deydi, hbu pochalab tashlaydi bu millatga man sardorlik qilaman millatniki siyosiy dolini qilaman deydi millatdan tamoman mahrum qilidi hamkorlik yo'lini tamoman tu'kdida millatni oxiri chiqmas tugmas fitna pasadshu tamam. buyerda siyosiy aqmnikida bu millat xizmat qiladan bo'lsa bu millatni aqidasi qimmat qarshi siyosiy prinsipa kimligga rioya qilish u vaqtida u kuchga ega bo'ladiu ermatga ega bo'ladiu kuch keyin endi millat o'lmay turib keyin endi xalq o'lmay turib bir davlatni u vadisi bilan bu va'disi bilan bu ish oxiri chiqmaydi yetmish yildan ortiq balki ikki yuz yilga yaqin davomeyotgan bir kurash maydoni qandaqdir buyerda qon to'kadigan badal to'laydigan yerda boshqa bir millat qon to'kib urushib qo'yadigan ish yo'q jon berdigan ishni shu millatni mushu millatni o'zi qilmasa boshqa millat jon erd bugungi hali dunyoda bu g'aribdan tutgan siyosiy nazariyasida chiqimsiz urusha nazriyani qo'llanli iraqinchikirgan ya'ni askarni o'zimizni askarni ish qilsanma yollanma askarlarni ish qilsa eish yoki shu millatdan adimni ish qilsaish orqali mahsulni ishga oshirish ammo o'zimizdan aydm dasbisamas nazriyani q buni bular tushanigan bo'lsa foydalaishi mumkin xo'sh gipimiz qalsaq misol nuqtasidan millatning aqidisiga millatnin qimmat qarshi ta'tir yo'lsi millatni buu millatni parshalar sabab bo'i millatni hurmitiga ershi bo'lmasa e'tiborini yo'qdudi buni misol olaylik uyg'urlarni o'sishigaina oladida dunyodagi mutlaq ko'p qism insonlar ukrainani mustamlaga tushib qolgan bir davlat deb qd <laughs> yoki yani mustamlakga tushib qolish oldida turyotgan bir davlat Rusluğu oğan bosa Ukrayna'ya düşmanlık kılavatkan, tajavuz kılavatkan, müstemlik eliş bir devlet Mutlak köpsanlık insanlık. Ama bu şu ölçemden özüne Palestin mesele söylen, İsrail mesele kıyas Bu <laughs> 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 Buna da kanda netice çıkıyor. Biz Ukrayna'nın müstemliki kılınan, ya ki bir devlet de. yani, dedik. Hücum uçurduğu. Hücum uçurduğu bir devlet Rusya'nın hem Palestin'den İsrail e karsak ölçem okşar. Dünyadaki ki Müslümanların ki 99 persenden önce İsrail'ne tajavuzcu, Palestin'ne tajavuz şurkan devlet tıpra halak dapkar. Müslüman, Müslümanların sır, Müslümanların sır, nurgun insanların İsrail'ne tajavuzcu, hmm. Palestinliklerin tıpra kanı besvagan, bulançlık yıkan dapkar. Bu tarihi siyosi har birlashgan davlatqaorlarbilan bu aniq bir haqiqatmi haqiqat masalan shundoq to'simi xitoyga o'xshab ketadigan bir tajovuz bor xitoyga o'xshab ketgan bir tajovuzni tajovuz deyamaslik sharqi turkiston xalqiga o'xshash mahkumlikqa duchor bo'lgan zulm aslida yashayotgan bir millatni mazlum millat deylmaslik eischa tajovuzini aqlash mustanuk tushib qolgan mazlun millatni turovha suti bilan baholash bu aqidaga i yo'l tutganlik adolatgami ta'tir yo'l tutganlik insonlikqami zid yo'l tutganli ham siyosiy hayotimizda ijtimoiy hayotimizda axloq deydigan siyosiy axloq deydigan narsa bilan qarimiz yo'q biz bugungi dunyoning nadio o'ngdimo оңда so'ldio sodian маңыз ko'z qarashdan көз amiliyatda musulmonda bir maydon bo'lishi lozim nishoni eniq bo'lgan bir musulmonda idsi eniq bo'lgan bir musulmonda bir polsiya bo'lishi lozim tajovuzchi kim bo'lishidan qat'iy nazar adolat nuqtisidan allohni rizoligi uchun odil guvohlik bilish noqtsidan tajovuz tajovuz deb лазым. zolim zolim deb sibatlanishi lozim shuningdek mahkumlik yo'liqqan e, tajovuzlik uchrgan zulmi uchrgan bir millat mahkum millat deb sifatlanishi lozim bu adolatning taqozosi vijdonning taqozosi ahidanin taqazosi axloqni insonliqni taqazzosi buni hamma deb e'tirof qildi ukraina nima deb e'tirof qilgan bo'lsa falastindal shuni o'xsham bo'lsa insonlin o'xshaydi di ki aksi aqdisa akde ederkan aksi kardeşi karde eder ama bu vicdansızlık mı, mı? meydansızlık hı hı. siyasi cehaette bir prensipten ki tamamen yok algılaclığı var di. Ama ehvalımız köle, bazen de değişmiz var ki, bazen de değişmemiz var ki, ehvalımız köle karısak bizden ki ehvalımız bir, bir millet. Koş. Siyasi ehvalımız xarab. Birlik vamız siyasi prensipt yok. bir palastini isroil masalasi bu yangi bir masala emas uzina oza chiqib turayotgan har yili isroil bir qatin bombardiman qilmasa qanig'a to'ymaydigan ozgam ili mobaynida ilgirkisni kunlika yuz berib turgan shundaq bir iniq ruvshan masalaga kelgan vaqtidami ko'z qarash odil bo'lmaganlik uchun uyg'urlaimi ta'sir ko'rsatdi ruvshan bir masala edi biz bilan taqdirdosh bir millatniki masalasi edi xo'sh h gipimiz qaysaq i odiz millat bizni dotimiz yo'q kuchimiz yo'q atrofimizda dushmanni ovutmayli deganga o'xshash ma'lum bir siyosiy nazariya e'tiborga al turayli xo'sh dushmanni ovutmaslik yok ko'paytrmaslik degan bu nuqtani e'tiborga olgan vaqtimiz bo tajovuzhin tajovui deb sifatlaama Bak yani düşman kalıbı mı elde? Burmuş nasıl? İlvat kambu gand ki oldu. En aydinin ki vasıflan Amerika'da. Ulan tajazı spetli yapmazak mı? Dini cehetten, akide cehetten kemda şovan. Üçüncü heremde yaşavat kan. Üzden müstakillik şun karış kalıvat kan. Mazlum millet ki istaşla kalam mı sakma? Azımız göre. Hiç bu muhavvatta tajazın aklması kımız gerekti. Hı hı. uni qurbon o'rniga tushunmasligimiz kerak man mazlum millatni mazlum millatga qalpoq kaydirib uni terrorchi terrorchi deb sifatlamasligimiz kerak ammo afsuski bu ayg'ir darajadagi axloqsizlik vijdonsizlik yuz berdi aql e'tirof qildigan mantiqimi uyg'un keladigan bu masala zolimni oqlab Mezlum boğan ademlerin karlaş bu akit noktasını elbet kaçıran içki yüzlerindekini görürsün. Diyenimiz ki, münapık diyorlar. Bunun başka izahatı yok diyenimiz. Siyasi prensip cahil etkilerine baktığımızda meydansızlık diyoruz. Prensip yok diyoruz. Bugün aklıydı kan, et kan. Çok hoş. Payda kep kası, payda kem mey kep kası, tato karıydı kan. Vicdan cahil etkisi bir krizis meselesi. Şuna diyemiz ki, siyasi hareketini, Akid ruhidin ayırt ki vakti de. Ya ki payda olan ziyan ne? Akididin ki asası, ya ki akididin ruhi boyunca ölçümü ki vakti de. Yukarı koşuşaş, akidi cahattin, ehlak cahattin, idiyya cahattin, insanlık vicdanın nurgun khatar gibi çıkıyor. Hatta ki zalimden, tacavucudan sebep turuzu çıkma elif var. Şunu hmm. siyasi sadıkla olsun ve başka sadıkla karındaşla olup kalsın bu noktaya Allah'a dikkat kılış lazım. i vatannan manfaati davlatnam manfaati degan bilan u manfaat bor manfaatni yo'q manfaati biz foyda bilan ziyonna siz foyda bilan ziyon nima asosi o'chaiz qanday fayda u biz bir ozlakan bu haqda yana to'xtalamiz ko'pdan ko'p rahmat